Assalomu alaykum, Javlon aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi, ishlaringiz bo'lyaptimi? Javlon aka, mana siz sababli shunaqa chiroyli joylarga kelib aylanib yuribmiz. Niyat qilib yurardim, Xudoyim niyatimga yetkazdi. Avvalo Alloh, Xudo, siz sababchi qilib shu yerlarga keldik. Mana rahmat katta, Alloh rozi bo'lsin. Ishdan kelamiz, ishdan keyin aylangani kechki sayrga chiqamiz. Shunaqa chiroyli joylarga aylanib kelib yuribmiz. Londonni центр idagi Big Ben soati, mana chiroyli atmosfera, bomba, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana aka, moshina, bu Yevropadagi eng katta charxpalak aka. Hammani kelishni tavsiya qilaman. Javlon akaga aloqaga chiqinglar, o'zi hamma viza center, suhbat, hammasini o'zi chiroyli qilib o'tkazib beradi. Avvalo Alloh, Xudo. Ha.